alloh taolo qur'oni karimda ushbu o'rganayotgan oyatimizda halolini yenglar degan jumlada bir daqiq masala bor deylik bir inson reklamachi hozir ko'payib ketdiku reklamachilar ham ana shu reklamachilardan biri insonning jismiga salomatligiga va oxiratiga zarar keltiradigan narsalardan bir narsani reklama qildi u insonga kelib bir musulmon deydiki do'stim siz noto'g'ri narsani reklama qildingiz bu harom narsani reklama qildingiz desa e man uni yemayapiman ichmayapiman yoki ki kiymayapimanku uni odamlarga ayting uni desa to'g'ri bo'ladimi u mani aloqam yo'q desa to'g'ri bo'ladimi yo'q siz aytasizki do'stim sani aloqang bor aloqang shuni reklama qilishingda yoki bo'lmasa bir inson uyini ijaraga beradi bir kechaga 100 dollarga ijaraga beradi tasavvur qiling vaholanki yaxshi bir гостиницаga borsangiz ham bir kechaga 50 dollar to'laysiz o'rtarog'iga misol uchun nima uchun uni bir kechasi 100 dollar chunki u yerda boshqa narsa borda chunki u yerda fahsh bor zino bor shu uchun 100 dollar uni bir kuni endi u insonga aytsangizke birodar san nima qilyapsan uyingni fohishaxonaga ruxsat berding desa yo'q mani aloqam yo'q menga yuz dollar beradi nima qilsa qilaversin desa to'g'ri bo'ladimi e qanday qilib san aloqang bo'lmaydi san bilib turibsanku ahmoq emas u ellik dollarga gостинnitsaga ge boradi lekin gоsтinda bu ishni qilaolmagan shuning uchun sanikiga kelib yuz dollarga shu harom ishni qilayatibdi san sheriysan bunga gunohga ham sheriysan olayotgan puling ham harom deysiz to'g'rimi demak shu narsani unutmaylik qaysi bir inson joyini do'konini ijaraga berar ekan berayotgan inson nima sotib nima ish qilishiga e'tibor bersin desek, a man do'konimni berdik desak u do'konimizna olloh harom qilgan narsani sotsa a man joyimni berdim desakda de, u tungi klubga aylantirib qo'ysa mani hech anaqam yo'q ani o'rtadagi arendaga olgan inson deyishga haqqimiz yo'q o'sha şey, ma'siyat gunoh nima bo'lsa o'sha şey joyni bergan inson ham sherik bo'ladi shui uchun do'stlaringiz bo'lsa yaqinlaringiz bo'lsa qarindoshingiz bo'lsa va o'zingiz ham unutmang agar ijaraga joy beradigan bo'lsangiz biror bir masala bo'ladigan bo'lsa buni so'rash kerak nimaga maqsad ijaraga berib pulni olib bolani qorin to'ydirish emasku halollikka e'tibor berish halol yegan farzandingiz ertaga tarbiyasi chiroyli bo'ladi halol luqma bilan katta bo'lgan oiladagi farzandlar ertaga ota onasini ko'ziga rohat rahmat keltiradi nima bo'lsa yediraversak nima bo'lsa ichiraversak ish qilib bir narsa qilib katta qilib olsak ertaga katta bo'lganda keyin tilini ham qo'lini ham kesa olmaydigan davrga kelganda o'sha ota onaga musibat balolarni keltirishi aniq bo'ladi